Qibray atrofida ham arzon va sifatli uchastkalar qurilishi boshlandi, akalar. Qibray tumani O'nqo'rg'on Obod mahallabomi, xuddi shu lokatsiyada 2 sotixdan 204 sotix yer maydonigacha joylashgan tayyor ikki этажка li 3 уровень li uchastkalar, o'zini целый podval, akalar. 80 ming dollardan 90 ming dollargacha xarid qilsanglar bo'ladi. Batafsil video davomida ko'rib chiqamiz. Bu uchastkalarni bitishini o'zinglar bitta tasavvur qilinglar, akalar. Ikki этажка li 3 уровень li целый podval bo'lyapti. Hovlisiga bemalol moshina olib kirib qo'ysanglar bo'ladi. Полностью pishgan g'ishtdan bo'lgan, tomlari yopilgan, elektrik ishlari bo'lgan, sifat bilan qurilgan uchastka. Mahallani ko'ryapsizlarmi? Keng, fayzli, tinch mahalla, yangi tushib kelayotgan mahalla, akalar. Ikki этажка li 3 уровень li 6 xona плюс пол плюс кухня bo'lyapti. Klientlar xohishiga qarab birinchi etajni ham xonalarga bo'lib beramiz deb aytishyaptilar, akalar. Bunaqa taklif, manimcha, hech qayerda yo'q. 2 sotixdan 204 sotix yer maydonigacha joylashgan, полностью podvallari целый holatda kelib, bemalol xonalarga bo'lib foydalansanglar bo'ladi. Balandliklari ham eng kamida 310 metr chiqadi, akalar. Narxi 80 ming dollardan 90 ming dollargacha. Pastda egalar nomerini qoldiraman, bemalol savdolashib olsanglar bo'ladi.